Hey yo, hammaga salom. Sizlar bilan men Iftixor va siz bir qadam oldinda, bir qadam pro kanaldasiz. Xo'p, bugun nimani ko'rib chiqamiz? Bugun sizlar bilan kollaboratsiya haqida suhbatlashamiz. Kollaboratsiyaning foydalari, zararlari haqida taxminiy nazariyalar va eng asosiysi kollaboratsiya qanday qilinadi, shuni ko'rib chiqamiz. Xo'p, agar siz rekomendatsiya orqali, ya'ni YouTube rekomendatsiyasi orqali bizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, bir qadam pro Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Bundan siz nimani topasiz? Bunda siz tekin darsliklardan bemalol bahramand bo'lsangiz bo'ladi. Eng zo'r tarafi YouTube noldan pul yeyishgacha qisqacha ma'lumot va xo'p, boshlang'ich YouTube saboqlarini ko'rib chiqsangiz, YouTube haqida to'liq bilimlarga ega bo'lasiz. Undan ham tashqari, siz bizni hozir ko'rib turgan YouTube kanalimizga obuna bo'lsangiz, albatta sizni juda yaxshi videolar va YouTube haqidagi ma'lumotlar kutib turadi. Xo'p, bo'lmasa boshladik. Kollaboratsiya o'zi nimaga kerak? Kollaboratsiya o'zi bir nechta avtorlar mana shu videoni chiqarganligi haqida bizga ma'lumot beradi. Ya'ni Instagramda ikki xil kollaboratsiya borligini bilasizlar. Ya'ni bittasi avtorlarni ko'rsatadigan kollaboratsiya bo'lsa, bittasi o'sha sizni videoyingiz o'sha avtorga ham ko'rinadi. YouTube'da esa o'zi faqat avtorlarni ko'rish mumkin bo'lgan kollaboratsiya ishlamoqda. Chunki misol tariqasida mana MrBeast 2 kanalini o'zi ko'radigan bo'lsa, ustiga bossak, bizda mana bunaqa, ya'ni kollaboratsionni oyna chiqadi. Ya'ni mana shu kanal egalari MrBeast va MrBeast 2. Hozir biz MrBeast mana buni ko'radigan bo'lsak, bir kun oldin chiqqan MrBeast kanaliga ko'radigan bo'lsak, bir kun oldin unaqa video chiqqani yo'q va bu yerda ham biron xil kollaboratsion narsa degan joy yo'q. Bizni mana bu yerda, ya'ni MrBeast 2 kanalida mana ko'rishimiz mumkin. Ikkinchi mana bir kun oldin video chiqqan va o'sha videoni kollaboratsiya qilgan. To'g'risini aytaman, kollaboratsiya qanchalik foyda beradi, men unisini bilmayman. To'g'risi, u foyda berishi haqida ham men katta ma'lumotga ega emas. Boshida nimalarnidir aytib, kollaboratsiya yordam beradi, unaqa bunaqa deb aytishdi. Atak, ya'ni rekomendatsiyaga demoqchiman. Atak men unchalik foydasini sezganim yo'q. Kollaboratsiya nima uchun kerak? Kollaboratsiya bu uroven, ya'ni boshqa blogerlar bilan kollaboratsiya orqali video qilgan bo'lsa, shularni tanitish va qaysidir ma'noda kanalni rekomendatsiyaga olib chiqish ehtimoliy nazariyasi yo'q emas. Shunday ekan, kollaboratsiyadan foydalanib ko'ringlar. Foydasi bo'lsa, albatta yozib qo'yinglar. Atak menga hozir unchalik bu важный narsa emas. Shu sababdan men ko'p videolarimda kollaboratsiya qilmayman. Xo'p, endi kollaboratsiya qanday qilinadi? Mana shu haqda, mana shuni ko'rib chiqadigan bo'lamiz. Kollaboratsiya qilish uchun xohlagan bitta videoyingizga kirasizlar yoki yuklayotgan payt yoki yuklab bo'lganlaringizdan keyin ham bu narsani amalga oshirsangiz bo'ladi. Svedeniani bosasizlar, ya'ni qalamchi tahrirlash ustiga bosasizlar. Tahrirlash ustiga bosgandan keyin sal pastroq tushsalaringiz, mana bu razvernut degan knopka chiqadi. Razvernut degan knopkanizda pastroq tushsalaringiz, mana bu yerda kollaboratsiya degan nima bor, bo'lim bor. Xo'p, buni podrobniyni bossalaringiz, kollaboratsiya o'zi nima ekanligi haqida to'liq tushunchaga ega bo'lsalaringiz bo'ladi. Ya'ni kollaboratsiya qanday ishlaydi va u nima narsa, bemalol mana shu Collaborations make it easier to show ko'rsangiz bo'ladi. Misol mana o'sha kollaboratsiya chiqdi. Buni misol inglizchani mana bu o'zbekchaga o'tkazib, bemalol agar tushunmasalaringiz, to'liq ma'lumot olsalaringiz bo'ladi. Mana how you work with other creators hamkorlik YouTube'da boshda ijodkorlar bilan qanday ishlashingizni on YouTube and grow your channels together. You can add up va kanalingizni birgalikda o'stiring. Demak,
birgalikda degani to rekomendatsiyaga 5 foydasi bor collaborators degani. Bitta videoni 5 tagacha hamkor on a single qo'shishingiz video, mumkin. which Ya'ni bir videoda 5 ta kanalda kollaboratsiya will qilish mumkin feature ekan. Unda har bir ijodkorning nomi va barcha kanallar uchun each obuna creator's tugmasi bo'ladi. Bu qanday ishlaydi? Obuna masalasini ko'paytirishi mumkin. Sababi biz mana bu videoga tomosha qilayotgan payt podpisatsiyani bossak, mana ikkita kanalni ko'rsatadi bizga. Mana shu yerda 5 ta kanal bo'lsa, biz 5 talasiga ham obuna bo'lib, obunachini ko'paytirish imkoniyatini demak oshiradi. Xullas, mana shunaqa gap. Xo'p, endi ko'ramiz yana. name and a subscribe button for all channels. The video will appear Video barcha ro'yxatdagi hamkorlar auditoriyasi obunachi lentasida paydo in the bo'ladi. subscriptions feed of Boyagi all narsa. listed collaborators' audiences and may be recommended to them. Ular tavsiya etiladi va bu esa topilish imkonini oshiradi. Keling, hamkorlikdan qanday foydalanishni ko'rib chiqamiz. Xullas, mana shunaqa gap. Endi ham nima deydi? Kollaboratsiyadan qanday foydalanishni o'zi ko'rib chiqamiz. Priglasi soavtor bosasizlar. Boya aytdim, mana bu kirganlaringdan, svediyani bosganlaringdan keyin razvertni bosasizlar va bu yerda video yuklayotgan paytda mana shu tugma bo'ladi. Mana shu tugma orqali birdaniga ham kollaboratsiya qilsalaringiz bo'ladi. Priglasi soavtorni bosasizlar. Keyin bu yerda mana ko'rsatgan Control UAS, Shirokiy охват, polniy. Xo'p, bu yerda poyez kanalni qidiramiz. Misol uchun bir qadam. Mana bu meni kanalim. Ustiga bosamiz. Mana bu razрешит degani bu, ya'ni bir qadam oldinda kanaliga ham meni videoyimni, ya'ni shu kollaboratsiya qilingan videoni nimasini ko'rsatib beradi. Nima deydi? Mana shu videoni analitikasini ko'rishga u kanalga ham imkon beradi. Sazda silkani bosamiz. Bu agar u kanalingizda kerak bo'lmasa, buni bosmasalaringiz ham bo'ladi. Men bosaman, maqsad o'zi ko'rsatishim uchun. Sazda silkani bosasizlar. Keyin mana bu narsani biz kaprovat qilib olamiz yoki podelitsiya qilib Telegramga yoki boshqa joyga ya'ni o'sha nima qayerda bo'lsa tashlashingiz mumkin yoki boshqa oshnangizga tashlamoqchi bo'lsangiz tashlaysizlar. Atak bu narsa meni o'zimda, shu sababdan mana kaprovat silkani o'zim kaprovat qilib olaman va endi bir qadam oldindan kanalimga kiraman. Bu kanalga kirganimdan keyin misol Chrome'da bo'ladim yoki boshqa joyda bo'ladim, shu boyagi silkani men stavka qilib qo'yaman va enterni bosamiz. Enterni bosganimizdan keyin mana ko'rishingiz mumkin, новый запрос yo'q deyapti hozir menda. Men boyagi zaпрос tashlagandim-ku. Скорпроват, поделиться, kaprovat, saqlanitda bosaylik hozir. Endi bunga kiramiz va kollaboratsiyani bosamiz. Mana endi chiqdi, sal обновление bo'lishi qiyin. Bu yerda принятni bossam, bu yerda kollaboratsiya bo'limiga o'tadi. Mana принятni bosdim. Va bu yerda mana ko'rishimiz mumkin. Mana bu o'tgan kun qilgan kollaboratsiya videoyimiz va bunisi bugun, ya'ni hozir qilgan kollaboratsiya videoyimiz mana bizga chiqdi. Bu yerda faqat e'tibor bersalaringiz, faqat content bo'limida ko'rinadi bu. Misol siz kanalingizga kirib ko'rsangiz, sizning kanalingizda unaqa joy, unaqa bo'lim yo'q. Bu yerda faqat Tvarcheskiy studiyaga mana shu yerda mana ya'ni content bo'limda bu narsa ko'rinadi. Mana kollaboratsiya bo'lib alohida bo'lim bo'lib ochiladi. Bu yerdan kirib misol upravlение kollaboratsiya mana otziv xullas chiqarib yuborish. Bu yerda analitikani ko'rishimiz mumkin. Mana analitikasini bemalol охватini nimasini ko'rsak bo'ladi biz. Lekin buni svedeniya qila olmaymiz, sababi bu bizni kanalni kontenti emas. U avtorni kanali, biz bundan faqat analitikasini ko'rsak bo'ladi yoki misol pastkisidan ham misol biz analitikasini ko'rishimiz mumkin. Mana xo'p, Telegram orqali kelgan охват 552 ta odamga ko'rsatgan. Xullas, auditoriya asosan O'zbekiston, Qirg'iziston va O'zbekiston tomosha qilgan. Mana shunaqa
analizlarni ko'rsangiz bo'ladi. Bizda esa hozircha shular. Xo'p, bir qadam oldinda kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Va ko'proq videolar sizga yetib borish uchun nima deydi, qo'ng'iroqchani ham, omadavleniyani ham bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bir qadam pro kanalimizga obuna bo'lsangiz, bundanda qiziqarli va foydali ma'lumotlardan bebahra qolmaysiz. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Video foydali bo'lgan bo'lsa albatta like bosib, kommentariy yozishni unutmang.